bachapushiga majburlangan nilufar hikoyasi afg'oniston shimolidagi qunduz shahri ko'chalarida o'ynab yurganida yuziga tortilgan tarsaki kichkina nilufar ayubini yer parchin qilgandi o'shanda qizaloqning yuzchasi ayovsiz kaltak zarbidan qizarib ketdi hali to'rt yoshga kirib ulgurmagan nilufarning ustiga qo'rqinchli bir tarzda cho'kkan soqolli notanish kishi avval qizchaning ko'kraklarini paypaslab ayollik belgilarini qidiradi keyin tarsaki tortib agar seni yana hijobsiz ko'rsam otangning orqasidan kelaman deya tahdid qiladi men yig'lab uyga bordim otam shu qadar g'azablandiki yuzlari qizarib ketdi u bo'riqib g'udranardi eslaydi nilufar voqeadan yigirma uch yil keyin bbc ning outluok dasturiga bergan suhbatida esimda otam oldinga va orqaga qadam tashlagancha senga qo'l tekkizishga u qanday jur'at qildi deya g'udranardi shundan so'ng nilufarning otasi kutilmagan keskin qaror qildi u onamdan qaychi olib kelishni so'radi va sochlarimni kesib tashladi onamga uni o'g'il boladek kiyintir dedi nilufar afg'onistonda tolibonning ilk hukmronlik davrida voyaga yetadi o'n yil o'g'il bola qiyofasida yashaydi shu yesin shariat qonunlarining tolibon talqinidagi ayollarga qarshi yuritilgan o'ta cheklovchi siyosatidan qutulib qoladi bugun polandda istiqomat qilayotgan nilufar o'zining bolalik yillarini xotirlar ekan dunyoning eng an'anador mamlakatida ulg'ayish nimani anglatishi jinsingiz sizning haq huquqlaringizni belgilab berishi haqida gapiradi pasportida tug'ilgan yili o'zidan uch yosh katta deya ko'rsatilgan ikki ming birinchi yili amerika afg'onistonga bostirib kirishi ortidan tolibon qudratdan ketar ekan otasi qizining imkon qadar tezroq maktabga borishini istaydi qunduz qiz bola uchun umuman jozibali shahar emas xotin qizlar tugul erkaklar uchun u yerda omon qolish juda qiyin deydi nilufar o'g'il bola bo'lish sizga to'g'ridan to'g'ri qudrat beradi va bu esa siz hatto ikki yoshli bola bo'lsangiz ham erkak ekansiz demak sizni dunyoga keltirgan onangizdan ham ko'ra ko'proq hurmatga sazovor bo'lishingizni anglatadi to'rt yoshingizda siz o'zingizni dunyoga keltirgan ayolga qonuniy vasiy bo'lishingiz mumkin ayol ekansiz siz, siz ko'rinmassiz nilfarning aytishicha qizlarini o'g'il bola qilib kiyintirish oilalar uchun odatiy hol bo'lgan ayniqsa oilada erkak boquvchi bo'lmasa har qanday erkak boquvchisiz ayolga yaqinlashishi va o'ziga navbatdagi xotin qilib olishi ehtimolidan qo'rqishgan mening vaziyatimda bu boshqacha edi bu erkak boquvchi yetishmasligidan emas balki mening erkin hayot kechirishim uchun qilingandi sochlari kalta qilib kesilgan akalarining eski kiyimlarini kiyib olgan nilufar hayoti qanchalik tubdan o'zgarayotganidan mutloq xabarsiz edi menga akalarimga bo'lgandek munosabat qilinardi otam bilan bozorga o'g'il boladek kiyinib borardim sport bilan shug'ullanishim mumkin edi mahallamizda o'g'il bolalardan do'stlarim bor edi men har doim ko'chaga chiqib o'ynab yuraverardim opalarning hayoti esa afg'onistondagi boshqa qizlar va ayollarniki kabi kechardi ular hatto uylari ichkarisida ham sochlarini yopishlari kerak edi otam uyda bizning milliy sariq ko'ylaklarni kiyishimizni yoqtirmasdi onam bilan doimo janjallashib nega ularni yaxshi kiyintirmaysan bu ko'ylak juda uzun nega bunisi bu qadar keng derdi nilufarning o'ziga o'xshagan yaqin dugonasi bor edi u ham o'g'il bola bo'lib yashardi bu qizaloq ham nilufar kabi qator muammolarni boshdan kechirgan edi biz go'yo jinoiy sheriklardek edik deya xotirlaydi nilufar har birimiz qo'lga tushsak ikkinchimiz yordamga otilardik u o'g'il ekaniga shunchalik ishonardiki odamlarning buning aksini taxmin qilishlari qiyin edi yig'inlarda u boshqa o'g'il bolalar kabi qizlarni ketorgan deya mazax ham qilardi ammo bu erkinlik ham qimmatga tushardi u hech qachon an'anaviy afg'on qizi sifatida yashashni o'rganmagan va opa singillari bilan munosabatlarni saqlab qolishda ham qiyinchiliklarga duch kelgan men hech qachon opalarimga yaqin emasdim men ularning dunyosini hech qachon tushunmaganman shuning uchun men qizlarning hayz ko'rishini ham bilmasdim deydi u nilufar televizorda hayzda ishlatiladigan buyumlar reklamani ko'rgan lekin ular nima uchun kerakligini tushunmagan bir kuni gilam ostidan bittasini topdim va otamning oldiga bordim oh dada qarang televizordagiga o'xshaydi qiziq bu nima uchun ishlatiladi deganman bechora otam faqat bilmadim bilmayman deya olgandi keyin opamdan so'radim eslayman opam meni qarg'ab qo'limdan olib qo'ygandi shunda ham hech kim mayli biz unga hayz haqida gapirishimiz kerak deb o'ylamagandi o'n uch yoshida dzyudo bo'yicha mashaqqatli mashg'ulotlardan so'ng nilufar o'zini juda yomon his qilgan holda uyga qaytdi oyoqlari sirqirab og'rirdi u shunchaki joyiga yotib olgisi kelardi hammomga kirganda ichidan qon ketayotganini ko'rgach vahimaga tushdi qiz shu joyda uning hayotida yana bir tub o'zgarish bo'layotganini bilmasdi ertasi kuni men buni dugonamga aytdim u esa ustimdan kuldi va sen juda ahmoqsan opalaring aytmaganmi dedi shu asno nilufarga televizorda ko'rib yurgan yostiqchalarining sirini ochadi men ortga qaytdim keyin onam kiyimlarimda nimanidir ko'rdi keyin kelib meni yupatish o'rniga qarg'anib nega bunchalik erta ulg'ayding dedi aslida uning onasi nilufarning ham kelajagi o'zi va boshqa qizlarniki kabi to'rt devor orasida o'tishini o'ylab yig'lardi nilufarning o'zi uchun bu juda og'ir voqea bo'ldi bizda kamalak ostidan o'tsang jinsing o'zgaradi degan irim sirim bor edi qiz bo'lganimdan juda xafa bo'lib kechalari yig'lab chiqardim va allohga meni kamalak ostidan o'tishimga izn berishimni so'rab duo qilardim nilufarning o'g'il bolalikda o'tgan o'smirlik davri unda isyonkor ruhiyatini yetishtirdi buning ortidan u maktabdagi qizlarga tanalaridagi qanday o'zgarish bo'lishi haqida dars berish uchun guruhlar ham tuzdi ayni paytda unga xorijda hindistonda o'qish imkonini ham berdi hamda uning turmush qurish haqidagi qarashlarini shakllantirdi juda yosh paytimda ham juda ko'p sovchilar kelardi lekin otam meni doim himoya qilardi va u hozir turmushga chiqmaydi o'qishni tugatadi keyin tanlaydi der edi deya oslaydi u nihoyat nilufar o'n to'qqiz yoshida turmush qurdi uning aytishicha eri bir ma'noda bir yil oldin vafot etgan otasi qoldirgan bo'shliqni to'ldirishga yordam bergandi albatta u otamning o'rnini bosa olmasdi ammo meni qo'llab quvvatlardi hozir ham shunday nilufarning oilasi kattaradi keyin poytaxt kobulga ko'chib o'tishdi u yerda bir necha mobal do'ktonlarni ochishdi ishlari yurishgan paytlari korxonalarda uch yuz kishi ishlardi ular qizlarni ish bilan ta'minlashgandi ishchilarning aksariyati erkak boquvchilari bo'lmagan ayollar edi ammo ikki ming yigirma birinchi yilga kelib amerika va uning ittifoqchilari afg'onistondan chiqib ketishga hozirlanar ekan tolibon hududlarini egallab ola boshlaydi nulufar va oilasi uchun og'ir davrlar boshlanayotgan edi kobul ko'chalari bo'ylab to's to'polon avj olar ekan ular korxonalari yonidagi xavfsiz uydan boshpana topishadi onasi va opalari esa shaharning boshqa tomonida qolishadi nilufar o'sha to'polonlar payti jon jahdi bilan hodisa joyidan axborot to'plashga urinayotgan xalqaro jurnalistlarni ma'lumotlar bilan ta'minlab turardi o'sha xabarnigorlardan biri polandlik yosh jurnalist nilufardan ularning oilasi bilan birga afg'onistonni tark etishlariga ruxsat beruvchi ro'yxatda bormi yo'qligini so'radi yo'q dedim deya eslaydi nilufar shunda u menga bir soat ber dedi uni yigirma to'rt soat ichida kobul xalqaro havo qo'nalg'asida bo'lishga ko'rsatma berilayotgan whatsapp guruhiga qo'shib qo'yishdi ularga bor yo'g'i ikkita kichik xaltadan boshqa hech narsa olmaslik aytilgandi onam o'sha yerda qo'lida quron bilan turardi onamni va uyimni oxirgi marotaba o'shanda ko'rganman nilufar va uning oilasi hozirda polandda istiqomat qilishadi ular bu mamlakat haqida uchoqqa chiqishlaridan oldin juda oz narsa bilishardi biroq qiyinchiliklarga qaramay u oo oo o'z mamlakati va ayollar huquqi himoyachisiga aylandi u bruksel olmon va amrikoga borib o'z hayotiy hikoyasi bilan o'rtoqlashadi nilufar o'zining keskin ikkiga ajralgan hayotiga boqar ekan unda ham ne'mat va ham la'nat borligini aytadi meni ikkiga bo'lgan la'nat edi men na to'liq ayolman va na to'liq erkakman ammo bu ne'mat ham edi chunki men har ikkisini ham boshimdan o'tkazdim va bu tajriba meni bugun kuchli ayolga aylantirdi